Futbolga kirib kelganimizdan keyin biza shu yoshlikda endi nima deydi, butsi bo'lmaydi, uydagilarga qarab olib ber deb tura olmaysiz, endi oilaviy sharoit og'ir bo'lsa, agar позволять qilmasa. Men o'shanda kelganimda varataga turganimda qo'lqopsiz turganman-da, ko'rsangiz, borib trenirovkalar qilib, keyin trenirovkadan bolalar bilan qaytardik. Shu Kadishva bozorlarida yurganimizda nima deydi, ani bozorchilarni perchatkasi bo'lardi, bitta пупырышка lar bor, kichkina kichkina mana shunaqa. Kartoshka, piyoz qop tashlaydigan. Shunaqa kiyib ko'rdim, qarasam bundoq ani rezinkaga o'xshaydi, qarasam bundoq qopda ushlaydi. Tushunyapsizmi? Keyin dedim, o'shanda esimda 25 so'mga olganman o'zim. 25 so'mga olganman, trenirovkalar kiyardim. Keyin mandan keyin ikkinchi varatarim bo'lardi, Ag'zam degan sinfdoshim. U ham keyin, "Ye, zo'r ekan" deb keyin billa olib kiyganmiz. Shuni udar o'tardi, undan ko'rsangiz tepganda qopdi. Ikkitasini kiyardim, bitta qilib ko'rsangiz. Ikkitasini. Keyin shu birinchi perchatkamni onamlar 6700 so'mga ham, 6400 so'mga ham olib berganlar. Dvorец sotilgan. Qo'limga kichkina kelib qolgan, ko'rsangiz, qo'lim katta edi. Qo'llarim uzun-uzun edi, bolalar kulardi, "Ha, qo'li uzun, u yoq bu yoq" deb. Keyin shu birinchi o'yinga kiyganman. Esimda onam menga bir 50 tacha yubka qilib berganlar, ko'rsangiz, bozorda uyalardim, sotishga ko'rsangiz, og'aylarim ko'rib qolmasin, ertaga ular oldida qanaqa bosh ko'tarib Kadishva bozorida. degan, ha, Kadishva bozorida sotib yurardim deb. 50 tadan bitta donasi sotib kelgan, onam rosa xursand bo'lganlar o'shanda. 50 tadan bittasi. 50 tada bitta donasini, qolganini o'zimiz yeganmiz uyda. Sota olmagansiz. Sota olmagandim, uyalib ko'rsangiz. 2018-yilga qadar O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sizga berilmagan va efirdan oldin gaplashganimizda ham aytib o'tdingiz-ku, nimalar o'tgan shu 2018-yilga qadar, shu yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatlari, xalqaro musobaqalar, o'sha klublar bilan yig'inlarga borish, bularni hammasidan voz kechishga to'g'ri kelgan. Nima, qanchalik qiyin bo'ldi shu pasportga yetib kelgunga qadar? Endi buni nima deydi, shunaqa alam bo'lasizda, nima deydi, сборный larga chaqiriladi, уже kandidat ko'radi trenerlar, "O, давай chaqir" deydi, kel deganda bunaqa pasport problema deganda shuni qolib ketasizda. Ani u joylarga chiqsangiz ham посольство ga borib viza olasiz, viza olganingizdan keyin ana ular ko'rib nima bu deydi. Pasport Nima ko'rib hayron pasport, qoladi. Pasport ko'rib nimaligini tushunmaydi ular ko'rsangiz. Ayniqsa Turkiyalarga сбор ga chiqsak, bolalar 2 minut o'tib ketsa, bizani 10-15 minutda ushlab qolardi ko'rsangiz. Orqadagilar bo'l bo'l deb kattalar gapirib anaqa qilishardi, shunaqa ishingizni achishadida ko'rsangiz. Mana Allohga shukur, O'zbekiston fuqarosini ham oldik. Allohga shukur. Mashalga borganimda ham Sanjar Quvvatovga rosa havas qilardimda. Shu darajagacha yetik, shunaqa inson bo'ling. Олимпийский da turardi, сборный larga chaqirardi, rosa havas qilardim. Ularga сборный kiyimlar esingizda bo'lsa, Puma berilardi ularga. Puma perchatkalar yozgi. kiyib kelganda rosa havas qilardim. Perchatkalarni стирка da borardim. Стирка kelib turilardi, стирка olardim, Pumalarni kiyib havas qilardim. Mana kiyarkanman mana shunaqa ani bilan сборный narsasini. O'sha paytda ani fuqaroligingiz yo'q, shunaqa shu formani kiyishga zor bo'lar ekansizda. Terma Zor jamoani degan, ha, formasi. Terma jamoasini kiyishga niyat qilar ekansizda, ko'rsangiz. Shu alhamdulillah, mana kiyib sharafini himoya qilamiz, Allohga shukur.